Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun sizlar bilan Google'dagi, ya'ni Chrome brauzerida kechni qanday qilib tozalashni ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga Chrome brauzeri kerak bo'ladi va unga bosganimizdan keyin bizda oxirgi marta qaysi saytga kirgan bo'lsak, shu ko'rinib turadi. Buni tozalash uchun bizda, agar siz Android bo'ladigan bo'lsa, o'ng tarafda tepada burchakda 3 ta nuqtacha bo'ladi va uni bosgan holatda Historia bo'limiga kirasiz. Agar sizda iPhone bo'ladigan bo'lsa, pastda o'ng tarafda 3 ta nuqtachani bosgan holatda, ya'ni yuqoridagi bo'limlar Historia bo'limiga, agar sizda o'zbek tilida bo'lsa tarix yoki ingliz tilida bo'lsa Story bo'limiga kirgan holatda o'chirishingiz mumkin. Ushbu joyga kirganimizda bizda chap tarafda burchakda udalить, ya'ni knopkasi bor. Uni bosgan holatda bizda qachongi, ya'ni kechni tozalaydigan savol bo'ladi. Ya'ni bizda oxirgi 15 minut yoki oxirgi soat yoki oxirgi 24 soat yoki 1 haftalik yoki 4 haftalik kirgan saytlarimizni o'chirib yuborishimiz mumkin. Biz o'zimizga xohlagan, ya'ni o'zimizga kerak bo'lgan vaqtni belgilagan holatda o'chirib yuborsak bo'ladi. Udalить данныйni bosganimizdan keyin bizda, ya'ni Google Chrome brauzerimizdagi kechimiz tozalanadi. Video yoqqan bo'lsa, like va podpiska bosishni esingizdan chiqarmang. Qiziqarli videolar hali oldinda. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.